Voy, Echki? qaranglar, qanaqa chiroyli. O'zicha. Echkini bolasi. Qo'ymi bu, echkimi? Buzmichku? O, Buzing aka. Большая буз. Aftaj buz. Большая буз. Echkini bolasi. Qaranglar. Mana eshak bu yoqda ekan-ku, topdim. Nima topib oldingiz? Eshak. Mana Tojikiston qishloqlariga kelganmiz. Ha, atmosferani qarasangizchi. Mana. Shular anavi oq chiroyli ekan. Да, вот. Oq bilan yana bittasini ko'rdim. Oq. Oq bilan mana bitta yuradi. Oqcha yomon chiroyli. Oq qorami? Так. Як, ду, се. Sar. Як, ду, се. Bak, bak. Yo'q. Так. Hozir як, як. Як, ду, се. Juda ne? Qarayman. Peshlar berdi akajon. Shunda yo'q degan. Они рушат, они рушат. Hozir bir minut aka, bitta ko'ray, keyin. Yorolmasam xafa bo'lmaysizlar. Ya yorasiz, чёткий, okey. Faqat bu yorilsa hech kimga borib beradi. Kech ikki qoshiq osh bilan yuribman. Voy, yoriladi. Так, zo'r. Ana baracha. Aka, yakta baracha yo'q, tedaka, tedaka boshimga. Mana, давай. Hop, hop. Boltani urib qarayman. Yo'q, kerak emas urish. Да. Да, sal bu yoqqa. Наоборот, aylaning tomonga. Zo'r, чёткий. Au. Ikki, uch. Ne. Uch. Так. Bir, ikki, uch. Yo'q, yana bitta bo'ldi. Xuddi shu. Qani? Hozir bir minut. Так. Bir, ikki, uch. Zo'r. Ana shuni emotsiyani o'zi bilan olasiz. Yaxtisini tarba akajon. Chap, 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 правее. Chap, правее. Bu. Zo'r. Zo'r, Ana чёткий. Чёткий. Bir, Идет. Hozir. Hozir ekspeditsiyani qo'yib. Нормально. Bir, ikki, uch. Yo'q. Bit mo'l nazik. Tarsi dedi, как это за добром desang-ku. Yaxti hayron meshit, ba'd inkas nishon dodaga shon bad megret baracha. Tamom. Так. Ketdimi? Bir. Hozir. Aka, barachani yuziga yopmang-da. Salgina ko'tarasiz. Tushundim. Ha, грудь bilan. To'g'riga ko'tarasiz. Bir, ikki, uch. Bir, ikki, uch. Bak, bak tegrak. O, zo'r. Bu yoqdan nima aka? Bir, ikki, uch. Sherali aka yordam beryaptilar. Tojikiston. Akajon, keling. Bek aka, naziklar. Oqiroting. Akajon, kamerani tashlab oling. Zo'r akajon, operatsiya. Так. Так, ketdimi? Bir, ikki, uch. Mushuk. Bobbik. Bo'ldimi? Bo'ldi, ketdi. Ya bitta aka. I, uzr, yana bitta, yana bitta. Nima? Bo'lmadi. İyi. Еще раз. Ha. Bordim-ku. Alo, oyoq. Tayyormisiz? Okey, отрезатель можно? Akajon, yakta ketdimi? Ha? Bir, Так, 1, 2, 3. Bo'ldi. Чёткий. Ketdimi? Qo'yib yuboraymi? Yo, eski o'rta olaylik. Как брать съемку? Бомба, бомба, только начинается. Ha, inshaalloh. Красиво будет, да, кадры? Да, видео будет бомба, брат. Minamiz, keyin pastga ozgina. Чуть-чуть. Aha. Shu bittada kadr o'xshaydi. Barobar. Chiqamiz. H deydimi yurishga? Labay, labay. Ha. Ha, ik. Раз. Ha, qalamas. Vata qilamiz. Akajon, отражать ishlashasiz necha kun? Вот. Hozir? Вот. Ha, aka, Hechgina bormi? Вот etib qo'yamiz. Ha, чёткий. Yo, tushib ketadi. Tushib ketmaydi. Bitta qo'lni ushlab turib kirasiz. Bor. Bir, ikki, uch. Yo'qtatay. Ya. Salqinni bajarib, o'zlari o'tirganlarni olamiz. Yana chiroyli bo'ladi yaqinda. Akajon, aka ro'shon bu avay taraf bet. Shoyinda? Ha, akajon ro'shon bu. Ancha. Oftobana bo'lo. Biz ana inja bak. Hozir. Чёткий. Nothing. Ha. Mayli, Elshod aka. Yoshligingizda echki minganmisiz? Bo'ldi aka. Echki minganmi? Tuyami nima edi bu? Ha, bumi? Eshak. Ot, ot. Otmi? Ha. Pastga barobar yuraveramiz. Pastga qarab yuraverasiz. Ke. Yaxshi uxlamadingizmi deyman a? Eshakmi, tuyami, otmi, echki minganmiz. Mana shirinligini qaranglar. 8 kunlik ekan. Bosib yuboradigan. Elshod aka, topa olasiz shunaqa narsalarni. To'xtab turinglar, to'xtab turinglar deb yo'ldan to'xtatib, mana shunaqa bitta xonada. Jigar, bitta bosib yuborasizmi? Qaysidan? Ham eshakni. Va, va. Qarang, turishini 1.6 motor. Uchib oling orqa kadrcha. Ha! Ha! Ush. Ush. O, mana. Ozgina. Men ham shu olaymi? Tamom. Bering. Lekin xushro'yni Nerede tushayotganmiz hozir. Xuddi shunaqa ko'rpalar bor ekanmi, so'rang. Ha. Mana ketdi. Faqat produktini olamiz. Produktni mayda shu narsa. Qozon qanaqa qozon u yoqda? Aka, negaki aka iloj bo'lsa. Juda qiyin. O'xshyaptimi? Hozir ko'rib olasiz o'z. O'xshyapti. Oy, oy, ko'zimga tiqib olmang. Okey. 2, 3. Bitta, aka, bitta shu. Ildiz bor ekan. Ketdi. Evet. Как давай Dekor ustida сразу duse. Zo'r aka. Чёткий. Так. Raftaymi akajon? Akajon qiling. O'rlang, o'rlang, semagam. Yakun semagam. Zo'r aka. Hozir. Як, ду, се. И якта gashtak. Hormang, Elshod aka. Yoshlikni eslab, yerlarni qazib, a? Bunday qiynalmasdan bugun yomon qiynalyapman. Chirki? Tagashmang. Aka, iloji yomon emas. Dilmurod aka. 1 2 3. Voy, chutki. Jonim. Akajon, tagashdim 10 metr deka xudasha. Hamxela? Ha. Men bitta сразу olishim сразу qo'yasan. Так, 1 2 3. Ko'rmay qoldi lekin tek tushgan. Osista bundan kiradi aka, tezda Osta? qo'ying. Ha. De. Xudash bitta tashlang. 1 2 3. Akajon, yaxti g'ret, aysimoni. Ana tur. Shu bahona sog'lom. Так, 1 2 3. Zo'r. Четко shu. Все, ana kum дальше baydi. Ketdi, mana buni o'chib yuboringlar. Plechkani oling. Man ovqat tiqib yuboraman-da keyin. Ana ularni Yo'q, yoyib yo'q. berishimiz kerak. Qaysini? Ya. Anaqa qilinmayapti-yu. Ana ko'rsatilmayapti-yu, anaqa piyoz artganlar ko'rsatilmayapti, to'g'rimi? Voy, прямой borib dimlab Shuni yuboraman. o'tiriladimi? Ha, shunday Ey, yoyib. mondan aboshing. Как boshqa narsani ham qo'yib yuboraman. Omad dedimi? Ha, Так, jo'b dedi aka. Namozxon. Ha. Bo'ldi, kayfiyat ko'taring, xudo xohlasa yaxshi bo'ladi, Elshod aka. Lampa esdan chiqibdi-da. Hamma ayb Alida. Voy, sizga aytdi-yu lampa olib keling desa, esdan chiqib. Man nima qilaman? Tojikistonda Tojikistonda qattiq lampa. Oldin Sagdiyana aybdor edi. اینجا خشروی اینجا. آه اینجا بی اینجا چقدرگی از پس اینجا بعد. Sal aka, bunayroq bo'linglar. U yoqqa aka Shohim manga qarab keladilar. Soatda bunaqasiga. Ha. Tushunyapsiz? Siz bu yoqqa, aka Shohim bu tomonga qarab. Mana buni ham ko'tarishimiz kerak ekan. Ha, zo'r, zo'r, cho'tki. Bo'ladimi? Shunday. Aha. Gulzorda gullar chaman, men gullarni quchaman. 1 2 3. Aka Shohim. Zo'r. Cho'tki aka. Gul, gul prям. Tarafimiz bundagacha ko'rpachani oldim etik. Inkas dasturxon qaymat. Va in kalta budoz aka, esnashim o'nay maqsadim o'sha. Bu ham kalta. In ko'rpacha. Bu ham kalta. Bu kaltami? Darrov. Bu kalta ay para partiniga da. Ay para. Ay para. Kalta in taraf. Inja kalta mana. Daroz, daroz, daroz. Shu ha, zo'r. Shu anamja akajon havdom etik. Tamam. Inchman joy. Akajon bet ang taraf part makati pamkada. Yo'q, menga narigini solish kerak. Ikki xil o'qib qo'yibdi-yu. Так. Aka Shohin yakta xezet akajon. Men xezet bad meshnek. Ha, Xo'p. Kishda bad pa mekunet. Ya, як joya, har dumon як joya parti. Yo avval in badman. Yakum inkas havdan kiradi. Farqasi? Так, hozir bir minut. Так, як, ду, sek. Qochdi. Mana menga kerak edi o'sha kadrlar. Bir, Так, 1 2 3. ya shamol bo'lyapti-da. Bilinmaydi videoga. Muxilovka. Shu akajon, sati. Ina xudasham bitta dazam yaktaga ekan. Tamam. Ketdi, ketdi. 1 2 3. Zo'r. Cho'p ketdi. Lovlagi bo'ladi, розовый. Dumba qani dumba? Dumba shetda olib keling. Dumbani olib kel. Dumba bilan. Mana Tojikiston kelganmiz. Elshod akam lovlagi so'rayaptilar. Alisher akam o'zbekchani yaxshi biladilar. Bizga tarjimonlik qilib Lovlagi nimaligini berdilar. bilmayaptilar. Ha, lovlagi nimagini bilmayaptilar. Lovlagi. Nima degani? Qizil bo'ladi, salatlarga solinadi-ku. Lavlavu. Lavlavu deyilar ekan, ha. Yo'q, lekin o'zbekcha ham juda yaxshi gapirar ekanlar Alisher aka. O'zbeklar-yu. O'zbekmilar millati? Dumba aka. Tojikchani ham чётко biladilar. Tojikistonlik o'zbeklar. To'g'rimi, aka? To'g'ri, shunday. 100% bilasiz tojikchani. 100%. Anaqa dumbani Ularga yozmadingizmi unga? Yozganman. Yo'q. Ularga degan yo'q. Telefonimni bering. Unda. Alisher aka, hamma gap. Nima gap Filial ekan? qachon ochiladi shunaqa? Uchinchi filial nasib bo'lsa bir oylarda. Xudo xohlasa. Yana kelasizlar inshaalloh. O'zbekistonliklar kelaversinmi? Hammasi kelsin, hammasi sig'adi. Joylarimiz keng, uchta filial bo'ladi. Nasib Somsalar inshaalloh. o'sha Toshkent somsa. Zo'r. Uchinchi filial ham kecha borib oldik. Tepalarda desertlar bo'ladi, Ha, ko'rsatamiz, xudo desertlar xohlasa. bo'ladi, ha, desertlar bo'ladi. Yangilik bo'ladi. Ko'ringlar, Ha, inshaalloh. Street foodda ham Tojikiston muxlislari bor, man прямой эфир qilib turaman. Bo'ldi, bo'ldi. Hammasi man yo'nalishim ochiq ko'rsataman hamma Bo'ldi, narsani. hammasi ochiq. Nima kamchiligingiz bo'lsa ham tayyor turing. Tamom, bo'ldi. Hammasi Qochish yo'q. Yo'q, hammasi nimasi bor. Xudo xohlasa To'g'ri, чётко kamchilik bo'ladi. Mana Eshot aka ham qo'rqib qolganlar mandan. Qayerdan ham shu aka bilan tanishdim deb. Nima sirlari bo'lsa ochaman man bekitmayman. To'g'rimi, Elshod aka? Iya. Nima? Kommentariy ko'payadi. Kommentariy boshqacha qilyapti. Dumbani pishiryapman. Dumbani Shunaqa pishiradimi dumbani? Massaj qilyapti dumbani. Mijoz har bitta go'shtga massaj kerak. Bitta video chiqib ketdi-da. So'kishga qolasizda lekin, Elshod aka. Endi kirmay aka. Aka, kirmay aka. Ya'ni dumbaku maqsad xayol to'g'ri зато. To'g'ri. Kesib yeyish faqat. Kesib yeyish, чётко qovurish. Bor edi. Yo'q. O'sha u kallab qilmadimi deyman? Qo'shilmadimi? Yo'q. Tamom. Endi u bilan gaplashmadik-ku, uyga kiraman Ha. demadi. O'shan deyman, внезапно kirmagan bo'lsa to'g'ri. Bosaveradi. Kelishuv bo'lmaydi-ku. To'g'ri. Hech. Неожиданный. Sabzi yeysizmi o'zi? Namcha ko'p sabzi artdingiz. Yosh bola. Kim yosh bola qilibdi? Jiyan bor. Nega? Ko'proq qilibdi, короче. Daraxtsin, hech narsa qilmaydimi? Чётко. Shundan keyin shu yozadi qizlar. Chapillatib massaj qilyapti. Mana chapillatdi. Ketdimi? Qars, g'irish. Bir. Так. 1 2 3. 1 2 3. Shuni olamiz yoki bundan keyin boshqa qilinmaydimi? Yo'q, olavering. Ha, aka? To'xtang, karam qo'y oldiga to'xtang, chiroyli. A, pomidor yo'qmi? Ajar kecha o'zi birga saharlik qilishimiz kerak edi. Ketaman, ketaman dedingiz. O'tiraylik dedim. Boraylik dam olib. Ketdimi, akajon? Ketdi. Ey, Bir. Ayni taraf. Ayni taraf. Esa Anu qora paket. Чётко, aka, чётко. O'zi ham bo'lib qoladi. Menimcha. Dumba bo'ldimi? Akajon, dargilsan? Nima qilish kerak aka? Гирифтои деган овқатя огардун кардан. Shunaqa qilaylik. Nimaga bacho bo'lsin? Ovoz saniki. Oba bering, oba. Так. Bitta o'zini aka karamni. Mikrofonimiz bor. Yaqinroq qo'yay o'shani. Чётко. Qani? So'z. Ona tellak, somsa bo'ladi. Hozir 1 minut. Nechta aka? 1. To'xtab tursinlar. Bir minut. Amajon yakka ovozini Mana tamom. Mana shaka tamom. Necha bona necha zo'r. 1 2 3. Ideal. Nima haqida suhbatlashamiz? Просто bekorchilik. Bekorchilik. Ha, gaplashib o'tiramiz dildan aka. Urush haqida gaplashaylik. Nima bo'ldi? Kim bilan urushmoqchisiz? Як, ду, се. Isroil, AQSh من دست می‌خوام داد. aytgancha. Anaqada. Asal. Yig'lab ol. Pichoq, pichoq. Hozir olamiz. Bu kerakmi? Aytgancha Muhammad Ali kurs ochgan. Oxirgi videolarni olib beryapti, ko'rayotgan bo'lsanglar. O'rganmoqchi bo'lsanglar, murojaat qilinglar. Qaysi bola? Shumi? Instagramni qanaqa qilib yurg'izish, Montaj qilish. Montaj qilish, marketing, hamma tomonlama shogird qidiryapti. Bitta olaylik endi. Bu o'rtadan boshlasangiz chiroyli bo'lardi. O'rtadan Bor. qo'yish. Ikkita aka, ikkita. Bo'ldi. Uff. Так, bir, ikki, uch. Zo'r. Tez bilan. Uchta bo'ladimi qo'limda? Ha. Tirs tirs ikkitani qo'yib, oxirgisini Ha. keyin boshqa narsani olasiz сразу. Bir, ikki, uch. Manga Bas. o'zini oladi. Tuzni общий ga olgan, suvni o'ziga olasan. Shuni Bundan oldin reklama общий chiqqan. edi. Bundan oldin. Bo'ldi. Yulib tashlaymiz anasini. Reklamasini yulib tashlang. Так. To'g'rimi? Pul bermaganmi sizga? Bo'ldi, ketdi. Так. Як, ду, се. Bo'ldi, давай. Aka, anu bunaqa qiling, o'ziz og'zini oching, ko'pirtirib chiqib ketadi-ku. Chayqating. Bir, ikki, Olibek akajon. i. Bir minut. Як, ду, се. O'xshamadi-yu. Voy. Zo'r. Чётко. Я, ise, я. Akajon, як минут. 1 sekund bersa, 1 sekund, 1 sekund. Bir, ikki, uch. Zo'r akajon. Yaktam to'y. Ду, се. Aha, чётко. Ko'makchini. Eshit aka, qanaqa terish kerak buni ichiga? Biladilarmi bu kishi? Dumbani, ha. Так. Aka, настроение zero. Jon, бахшид. Bir minut. Як minut. Video гирем, овозатон маълум мешуд. Bir, ikki, uch. Azamat aka. Ovring dumbani. Eshit aka, bitta o'zini olaylik. Tirsib yopishtirganman. Mana buniki. Mana shu kadr shu. Nima? Chap qo'l bilan ekan. Kechga qani? Qo'llar. Yaqinroq turib tursin. Bir, ikki, uch. Tak. Bir, ikki, uch. Bo'ldi. Uch. Yo'q. Evet, bir, ikki, uch. Aha. Законный. Ikkita qo'ying bu tomonga, bitta bu yoqqa, bitta bu yoqqa. Ana. Endi qarama-qarshi qo'ying shunga. Ana ikkitani. Ana u ikkitani. Mana buni akajon. Siz bu yoqdan, u kishi bu yoqdan qo'yadilar, tushundingizmi? Tushundim. Ochiq joyga-da, akajon. Tak. Bir, 2 3. Ha. Eshit aka, chiroyli emas. Nimaga? Shu yoqmadi. Mayli. Ketdingmi akajon? Ha. 1 pastroqdan, pastroqdan. Zo'r. 1 2 3. Zo'r. Ha. Oxir. Karomovga o'ring, keyin Karomga boramiz. Sal pastroq akajon. Qozon ko'rinsa ozgina orqarog'ini, taxtachani. Ikkav boramiz. Ha, da. Ikkav boramiz hammasini. Tojikchalab tushuntiring bularga. Akajon hamisha як bo'lgan tila dusmayap turing. Tamom. Pomidor отдельный, ha. Tenmi? Bir, Bir minut, bitta tomondan ko'ringchi, qanaqa qilib. Taqdirlar aka sразу. Tak. 1 2 3. Seton yak Akajon, karamoy bo'ling, qo'shamaga vaqt tushir ekan. Як aka мемонек сразу тахкада мегиред бад. Биё. Я 2 3. Zo'r. Hozir inkazib memonан, kabutiya bachun bo'lishi mahkam. Mikrofon. Soatlarga oling. Men tashlab ketaman. Chiqib ketasiz kadr. Mana shu. Раз. 1 minute, 1 minute. Akajon, shu gret tashlang. Man. Ne? Aka Alisher. Aka Alisher. Aka Alisher ham baklashka ham kiradi akajon, iltimos. Rahmat. Ketdimi? Bo'ldi. Sal anaqa kulib, Nasrin akada aka, Yo'q. xandikada. Общий ovozmi hozir? Yuzlari ko'rinyaptimi bular? Ha, bo'ldi bo'lmasa. Kulib. Bir. Tamom. Xandigi, xursandi. 1 Hamisha xursandchilik. 2 3. Voy, eshik qiling. Pasay Ekspressiya. Ketdimi? Yak. 2 3. O. Ha, mayli. Gapiring. Ha, gapiraymi? Tojikchalab gapiring. Men tojikcha namedonam. Tushunaman, lekin kam O'zi kam. Tojikiston mehmon keldik. Qaysi joyga keldik bilasizmi, lokatsan? Bilmadim. Men ham mehmonman sizga o'xshab. Qatga olib kelaversa kelaverar ekansiz-da. Chiroyli joy bo'lsa. Muhammad Ali kujonim. Ke. Bir dona tukkanimni olib Nima, nimani? Alisher akamni yordam beradi. Tamom, mana shu. Amna qiling, mana shu. Sal kulibroq Kayfiyat bilan. Kayfiyat somsa-ku. Kayfiyat ko'tarish kerak bu. Endi Ha, telefoning kir. Nima chiqir? anaqa qozonni ushlab buni ushlab yubordimda. Telefonimni bersam qaytib qarasam qop-qora. Kamera qop qora emasmi? Yo. Ideal. Okey. Ketdimi? 1 2 3. I akajon yakta. 1 minut, bratan. 1 minut. 1 minut. Ya futbolga o'ynashga joy qayerda bor? Bir. Orqada u yoqda. 1 minut, 1 minut. Doda 1 minut. Doda 1 minut. Yak. 1. Naguzar Damakjon Uftashenkas. Yak, 2 3. O'zi. Tak. Sal orqada. Ana ilik ko'rinadi. Mana shu tugaymi? Mana shu tugaymi? Ushlab turaman. Go'shtni iligini tashlab. 1 2 3. To'xtang, to'xtang. Amakjon mebaxshid. Ovozatuni tashtaz mikrofon. Tamam. 1 2 3. Anaqa. Yo, futbol o'ynagan, o'yin o'ynaganlarda o'zim qatnashdim-ku. Endi nima bo'ladi? Endi nima bo'ladi? Orqa kadr kim qo'yadi? Sizni butun xalq bildi. Ana so'rayman. Hech kim bilgani yo'q hali. Mana shu ko'rayotgan insonlardan aytsangiz, Hali bilmaydi orqa kadr kim olyapti deb. Voy aka, sizni qalban bilishadi. Qalban bilishadi. Tushundingizmi? Eng muhimi ko'ngilda emas, ko'ngilda emas, ko'ngilda bo'ling. Tushundingizmi? Ko'ngilda emas, ko'ngilda bo'ling. Qalbda bo'ling. Voy, unaqa deyilmaydi. Ko'ngilda emas, ko'ngilda bo'ling. Tushundingizmi? Bir narsa emasmi? Bu yo bitta so'z emas. Bir so'z. Короче, ko'ngilda bo'ladi. Oddiy emasda, ko'ngilda bo'ladi. Tushundingizmi? Ichida, короче. Ya, bitta so'zni ikkita ma'noda olsa bo'ladi. Masalan, kimdir kulib gapiradi, kimdir jiddiy gapiradi. Xuddi shunaqa narsa. Ko'ngilda emas, ko'ngilda bo'ling. Chuqur ma'nosi. Buni yetish uchun Ancha 20 yil kitob o'qishingiz kerak. Nechta kitob tugatish kerak? Nechta kitob tugatasiz? Xato kitob bo'lsa tushunmaysiz yana. Ha, 20 yildan keyin kitob o'qib kelsangiz, уже сразу aytasiz. Siz shu kitob o'qib kelganingizni man yana bitta слов topib qo'yaman, keyin 20 yil o'qiysiz. Yana 20 yil kutamiz. Yondirmoqchilar sizni. Ha. Что-то orqa kadr yoqmayapti-da. Yo'q. Choynakni qayerga qo'yadilar? Ustiga aka shu. Yonmasligi kerakda. Уже tushundingmi? Inson cho'p yonib ketadi. Adam, все. O'sha Qo'l kuyadi. ijozat lekin. Yaqinroq sal, yaqinroq. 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 Rol. Так, 1, 2, 3. Zo'r. Aka, siz 1. Gapirmay turamiz. Mikrofon qani o'zi? Mana. Mantiq. Aka, 1 minut. 1 minut. Tushunmaydilar, tojikcha ayting. Ya, Yak minut. du, sek. Zo'r. Все. Ha, bizda borishimiz shart emasmi? Borsanglar ham yaxshi chiqadi. Yo, tabiat просто kiyiklarni o'zini olib keladi. Man петличка. Man qo'ygan narsalarni tayyor qilib turaman. Oyoqlarim. Ali, sizga ishonamiz. Birga borib keling. Agar tog' echkilari, kiyiklar tushmasa, подписчик lar qarg'iydi. Yuring, yuring akajon siz. Ha, men boraman. Mana shu yerda olib turing, mana shu yerda bo'lib turing. Soatiga qo'yib qo'ying. Ochasiz-ku uni chiroyli. Ha, tojikchalab tushuntiringlar bularga endi. Akajon, короче, hozir bu mashina. Meva. Hop. Mashinam. Bu kishi o'tirgan bo'ladi. Baravar. Mevani shunday qo'yilma, keyin Akajon, bet, shu meva yemak. Mana, o'sha menga qarang, mana bunaqa bo'ladi. Mevani shunday qo'yaptilar, man kelib tirs tashlab yerib ochyapman. Shu in tarafi, inkasi in tarafi, shu meva yemak bo'ladi, inkasi xurmo yemak bo'ladi, xurmo yalab yeyman. Tamom. Siz o'tiravering, o'tirib. Vi mana. Fut, mana turib. Ana nu bayroqlar. Bayroqlar kerak. Bayroqlarni bering. Ha, orqaga shu qadab qo'yish iloji yo'qmi o'sha yerga yonga? Sanchib qo'yaman hozir. Ha, 50 million bo'ladimi deyman. Ko'taramiz. Inshaalloh. 50 million. Inshaalloh. Ideal, прям, ideal. Chi. Ketdimi akajon? Bir Ketdi. qadam orqadan. Aka, yak qadam aqib. Qadam to'y. Yo'q, birinchi bular o'tirishlari kerak. Ha, rafiq. 1 1 2 3. Stop, stop, gashta, gashta, bak, bak. 1 anu qozon tutyapti-da man. Bo'ldi. Alisherga shunday tutatdingizmi? 1 2 3. Dur, aka cho'chma, cho'chma. Uzun qilib ushlang, uzun, uzun. Burchaga mana shu odam tur. Bu xurmodan biz. G'irt qilaman, g'archda ochib yuboraman keyin. 1 Aka, shuni ko'taraylik, tagini sal. Tagiga nimadir qo'ying. Bo'ldi. Так, ketdimi? Hı. 1 2 3. Sochib qo'ying. Всё, okey. Keyin bulardan so'rangda tojikchalab. Kesamizmi? Bizning syomkamiz osonmikan, qiyinmikan deb. Aka. Buni qanaqadir chiroyli Qiyin. Aka, qo'ying. Syomka бачо chiqibdi, qiyin-da. Kim? Съемкой, ну. Съемкой, но профессиональная. Bunday chiroyli qilib kesa olasizmi? Метонед akajon, ина хушрекада бурда. На. Maqsad Ne chiqali burdan da. Aku chidirkada-da, Ne что бурда shaki moned. xibur dirishab giri. Chiti. Jashay khali me Hozir videoga olmaysan hozir, to'g'ri? Ko'rindi hamma narsa Yo'q, hozir meva. Paketga soling, nonni qotib qoladi. Ey, choy qaynadimi, choy? Ina lalida mi girim? Choy qaynadimi? Lalida mi Ham girim? ham demay uning xudosi. Ham tam. Joy, choy qaynatdi, Shohim bratan. Quruq choy soling, quruq choy. Qallig'atda. Qarang. Ana. Voy. Choy. Shor. Ichiga chi yagon chi tashlamaysizmi? Qanaqa? Qanaqa quyish kerak choyga? Shor. Ay, shor, Ay. shor. Sug'dek. Unaqasi bitta bo'ladi, lekin ha. Qanaqa bo'ladi aytib ko'ring mayli. Bu tabiiy bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Shamol nima qilardi? Shor qiladi. Mana, Shohim bratan. Limon yog'i, Alisher aka. Limon yog'i. Mana, apelsin, mandarin so'raldi. Bo'ladimi? Ha, voy. Qandoq kerak emasmi? Nima? Navbat yo'qda. Novat yo'q. Novat yo'q a? Ha, navbat yo'q. Chiliq chiliq. Tamom. Mikrofon. Tirs. Manda emas, sanga. Tirs. Tushunyapsizmi aka o'zbekchani? O'rgandingizmi? O'zbekcha yo'q. Kam kam medonam deng. Ha, mefahmam. Ha. Kam kam. Gap zadan nametonam. Ha. Bo'lmayman. Sizchi? Man tojikcha namaydanam. Okey. Bo'ladi, aka, sekin. Так. Як, ду, як, ду, се. Четкий. Се. Yana bitta. Durnasini giring. To'xtang, shoshmang. Mandarin. Mandarinni po'chog'i. Mandarin nima akajon? Shut mahkam. Chutki. Somsani ochib ko'raylikchi. Endi Elshot akamni gali mana har doimgidek o'choqda somsa pishiryaptilar. Ochib beradilar mana shuni. Ali, Eng qizig'i somsa pishgandir. Pishgan aka somsa. Xudo xolasa. Ochib ko'ramiz. Alloh nasib chiroyli chiqadi. Mandarinni po'chog'i. Tagiga olov kerak. Nima qilmoqchisiz? Akajon shuni ana shu cho'g'ni ustiga shunday qo'ysangizchi qozonni. Ko'p issiq bo'lib Ha, ketadi. pastga qo'yaylik. Okey, buni olaylik, buni. Shuni pastga tushirib yubor. Ag'anab ketmasin faqat. Ag'anab ketishi ham mumkin. Tushiring. Bo'ldi. Uni bu qo'ysak-chi unga. Gap. Kartoshka bormi, artilmagani? Ana ochishingizdan oldin tashlaysiz. Ko'pchilikni Qozonni og'zini ochishdan Yo'qmi? oldin. Bu hayb bo'lmaydi, ko'pchilikning yoshligini eslatasiz. Hamma mana shunaqa Bo'longisha. To'xtanglar, shoshmang. Ketdi umi? Ras. Voy, shoshmanglar. 1 minute bro, 1 minute. 1 minute. Klishka kimda? Bo'l, cho'tki. Soatida. Як, ду, се. Cho'tki. Hech narsa qilmaydi, hech narsa qilmaydi. Nima? Yaxshi, zo'r. Pishmabdi-ku. Tamom. Bu yoq tarafi. Ovozni qarang, ovozni. Bitta kola Kuygani u aka. Ha, kuygan. To'xtasang ichiga ozgina suv. Bu yoq tarafda suv ko'pda, shuning uchun. 1 minut akajon. Як, ду, се. Voy billah. Pishganmi, pishmaganmi aka? Voy. Ron aka, buni ko'paytiraylik. Suv sol. Bermaydimi bunda? Dumba yuramaydi. Chari yer ketadi. O'zi dumba ana uni kuymasligi uchun ekanda aka, to'g'rimi? Tovuqni. Ana yana. Tegini oldi-da dumba. Latta bormi, Oy. latta? Keyin bilindi issiqligi. Latta. Suv qo'yaylikmi yoki yo'qmi? Ozgina qo'yaylik, bo'ldi shu bilan. Ketib keladi. Ozgina suv quyib tengni sal ko'tarish. Seni ko'tarish kerakmi? Bunaqa qilsak, manimcha tushib ketmaydi. G'ijimlasam bo'ldi man videoga. Tushundingmi? Nima deysiz? Qo'ling, qo'lingni och. Shu oxirgi marta bir 7 yosh, 10 yosh payti mana shunaqa ovqat yeganman, yerda qazilgan. Haligacha qilishadi qishloqlardan darvishona Suvni olaymi? sumalaklarni qazib turib. O'shani o'zi bilasizmi 2 million bo'ladi. Ana suvni nima qilamiz degani. Esladingizmi? Topamiz. He. Suv ichmaymiz, choy ichmaymiz degani. Shox bor, shox. Endi ichidan tabiiysidan qo'l kerak emas. Akajon so'nsa kuyibdi. Yo'q. 2 minut bor. Hozir ochgani sirtirlab yotib bo'ldi. Sirlab yotibdi-da. Qarang, eshiting, eshiting, eshiting. Ha, hozir ochdim. Sariq va oqroq. Sariq? Ko'rdingmi? Yo'q, u qo'l. Ayg'ir bu qo'l tutiydi hozir. Ularning qo'l. Bu qo'qqani bu. Qoqimi? Bu qo'l. Bu yaxshi. Uka, yo'q, choyniga suv solgan antan. Yo'q, bejet suv sol. Tushundimi endi? Bunga damlasakmi? Yana bitta qo'ysak bunga. Ana uyda yo'qmi choyni aka, qaynatadigan uylarda olib kelsak. Ey, unga sol, unga sol, olib kel. Ha, akajon? Choyni Обратно bunga qo'yamiz. Ha, anim baymi? Bunga endi emerasang, qo'yamiz bir Yana ko'tar. Imkon izlagan yo'lini topadi. Shokir bilan o'zingiz oling. Ha, ana. Nechi bo'ladi Alisher aka? 10 minut bor, 8-9 minut. 10 minut. Yana suvni olib kel. Voy, o'tin tashlamasangizchi, yoqib qolinglar. Bo'ldimi? Yoqib qolish kerak. Yine dargirondan da ko'r aka. Gugurt kimda bor? Ya, Shuni ochib choy qo'ying o'ynang. bitta. Ya bu veya biyor. Gugurt qani gugurt? Ona tag'ora. Yondirgan Shamolga darmikda. Tam tag'ora. Tag'ora biyor. Ochaylik. Mana bitta ufla oling aka. Ikki marta uflaning, yana ikkita ufla oling. Hamma bitta bittadan uflasa yonib ketadi. Ha, cho'tki. Zo'r. Bo'ldi. Va Men bu yoqda Yo'q, aka, olov chetroq, bilan, chetroq. olov bilan. Qay taraf bu akajon? Apollo, Apollo. Va aka siz bu tomon. Bu yerda akajon. I, to'sib qoldingiz, Alisher aka. bo'ldi, ketdi. Ukajonim, tayyormisan? Ukajonim. Ukajonim, tayyormisan? Kuyapti. Suv. Tak. 1 1 2 3. Chotki. Hali ozgina borimizdan so'ng pishganmi? Yo'q, ko'ryapti. Cho'p bormi aka, siz u qulog'ini olasiz, men bu qulog'ini olaman. Ana, keling. Mana sen u cho'pcha qulog'ini olgin. Bular da ko'ra, tamom. Kuyibdi. Orqasi kuyibdi. Olov balandlikda. Sariq rang berib yuborsa sarg'ayadi. Ha, aka, va pishirsam bo'ladi lekin o'zi montajda. Somsani. Ya, bab odamlar yeyish kerak-ku. 2 minutdan keyin ochib yuboramiz. O'ziga keladi. Ichiga kirdi akajon. Cho'p ichiga kirdi. Pastini pichoq bilan qirib yuboramiz. a. Buni ham Bo'ldi. 2 minutda o'ziga keladi. Cho'p qo'yamizmi aka ikkita tomoniga? Yo'q, Tag bo'ldi. kerak yo'q, tagi pishdi-yu. Shuna turadimi bu? Ha, 5 minutda bo'ladi. Yaxshi bo'lishi. Pishishi kerak. Ko'rpani ham oldi. Syomkani oxirgi jarayonlari. Va keyin tozalavurlaring, kular, mana bilan bir-biringga paketga solib. Tushunmayaptilar sizni. Alisher aka, Tarjima qiling. Alisher aka. Menga qarang, Alisher aka. Alisher aka, mana bolalarga ayting. Mana paket narsani yig'ishtirursin. Hali بس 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 بس. من اینجا بس اونجا را پر جمع کنن. چیزی که هست همش جمع کنن اونجا تمام. کارون بود شد. موسور پسور همش شد کش تو کمبودی نشه مالک خدمت کردم بچه‌ها. موسور جمع کنن. موسور را پاکت بگیرین. Instagramga chiqaraman sizlarni. یا بیستا تقوی. موسور پرابلم شده. ده خیلی بیستا. دیگه چطور یا بچه خونه پول سوای. مسوری که وای بشه ده اکا مسوری وای شه بیاره جم. Tarjimonimizga rahmat. Alisher Muhammad aka. Ali. Iye, nima topib oldingiz? Elshod aka? Kiyik shox ekan. Kiyik shoxi? Shox kiyik. Shtraf qilmaydimi bizaga? O'lgan kiyikka ishtiraf ham solishadimi? Tем более Tojikistondamiz deng. Bu yerda ham qonun bor. Katta ketmang. Ha, bo'ldi unda. Hoy, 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 hoy. Qarang, qarang, olov ketib qolmasin. Oxirgi chiroyli qilib kadr tayyorlab olsanglar. Ishiga necha minut qoldi? 5 minut. 5 minutmi? Bo'ldi. Oça aka aka. من کرچاتون دایی سلفان میمونم یکم جور ایسته. O'tiradi. Bitta duo, bitta xurmo, bitta suv. Somsani bitta ochganimiz, choy quyganimiz, ovqatni ochaman-u. Chiqsiz bitta bundoq bittasini bundoq maydalaymizda. Keyin oxirida o'tiriladi, mana ketdi. Ovqatda qanaqadir oxirgi. Yo'q, e. O'zbekiston, O'zbekiston, Tojikiston. Tojikiston, O'zbekiston. أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاح حي على الصلاح حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Videoga ham ochib olaylik, hamma o'tirsin. Nimaga emas? Oladimi hozir? O'qib berasizlar. Kim o'qiydi uni? Duosini. Ana aka o'qiydilar siz. Videoga. Videoga. Man keyin ocharkanman. Tam do'sha xona ham kasas beklaymiz. Bu yoqqa kimlar o'tiradi? Akajon, purechmi? Akajon, yaxti bolotar. Mushut. Cho'tki. Mana, Anu xurmo agar bor, bitta duo bo'ladi. Ochib yuborasan keyin. Bitta duo. Yana don bitta. kerak bo'lmasa olib qo'yaylik orqaga. روزه داشتم به نامت کشودم با آه. فرمانت. Az. Bitta. تمامه؟ Ne, ne, man yak dusem akajon. Svet kerak emas hozir. راحت برحمت که Bitta, bitta, bitta akajon. Bitta xurmo yeganingizda tirs tirs. Qani xurmo? Tak, qani Bitta manga solsam kulamiz ham. Sizga, sizga. Tava çökemiz. Biz birga ishlayapti. Aha. Cho'zilmaydi. Mhm. Ha? Evet. Hali mana xurmoni olasizlar, keyin sizlar birga. 1 2 3. Zo'r. Keyin ular orasi mana shu yerda aytaversinlarmi, ovqatdan keyin aytsinlarmi boyagi oxirini? Yo hozir mana shu yerda olib qo'yaverasizmi, sal yorug'roq bo'lganda. Ulab yuboraverasiz oxiriga. Давайте, ha. Boyagi anaqa siz tojikchada, bular o'zbekchada. Bitta bitta. Alisher akamlar ko'rinadi. Yaqinroq o'tir. Bitta общий kadr, bitta yaqin yaqin. Duo shunaqa. Qo'y. O'zasini o'zasi. Ochdingizmi? O'zbekcha tushundi o'zi. Ko'zlar gaplashyapti-da. Tojikistonga keldik, bizani mana mehmon qilishdi. Bu akani dachalariga keldik. Kiyiklar bor ekan, otlar bor. Alisher akam ham o'zi kelganda aeroportdan kutib oldilar. Kattakon rahmat. Kutib olmadilar, kech qoldilar. Yo'q, vaqtiga keldik. 1 sekund. Ya tilanglar bo'lsa aytavering mana. Ya. Kamchilik bo'lsa. Qanaqa kutib oldilar? Har doim kelganda kech qoladilar, vaqtliroq kelsinlar. Bir minutga yaxshi gap ham barham ayting endi. Endi yaqin olganlari uchun просто shunaqa gapiryaptilar. Kamchilikni aytadi sразу. Chin dildan aka ukalar. Gap yo'q aka, inshaalloh Ha, islom kelaman. Qidirib yuraman aka, qani qani deb. Alisher akam ham Toshkentga, O'zbekistonga ko'p boradilar. Ha, ko'p borganimda Alisher Plakat aka ushlab turaman de aka. Polni mehmondorchilikni zo'r qiladilar. Har doim borganda. Hay, oxirini kutib olaylik. Bo'l. Cho'tkimi? Cho'tki. Tojikiston va deyman, siz u yoqqa qarab. Kameraga qarab. Alg'or. Alg'or. Deymiz, tirs qilamiz, bo'ldi. Da. Akajon yana 1 Pastga qarab turib, 2, bitta 3. uring. Tojikiston va pesh. O'zbekiston olg'a. Yana bitta, yana bitta, bu yoqda, bu yoqda. Chizat bilan. Ha, Такой, energiya. baqiribroq. Energiya. 1 2 3. Tojikiston va pesh. O'zbekiston olg'a. Давай orqa kadrga baqirib aytinglar hammanglar. Ay, orqa kadrchi. Ya, to'xtanglar, to'xtanglar. Bo'lmadimi? Shunda ma'lum lekin. In tarafdan ma'lum yoqda. Yak. Bitta gapiringlar, bitta eshitsanglar ovozni, ana proyekt. Tojikiston va pesh. Bo'ladimi? Ay, zo'r chiqyaptimi? Qo'pol chiqmayaptimi? Tojikiston va pesh. Yana sal qirildi. Ozgina nariroq. Mikrofon sal uzoqroq qo'ying. Yana bitta, yo, cho'tki bo'ldi. Tojikiston va pesh, cho'tki endi. Tojikiston va pesh. Minusdami? Bo'ldi. Ketdi bir. Okey. Qattiq tutib, davlat. Kulib, kulib, kulib. 1 1 2 3. Tojikiston va pesh. O'zbekiston olg'a. Aka, choy ichyaptilar lekin oldinlaringizda. Yondimi? Ha, zo'r. Voy, voy, voy. Ichganmiz? Mana. Oy. Mikrofon bormi? Mikrofon bor, qo'lim turibdi. Ne? Как, ha? Резко mi? Men futbolka ketay. Ketdimi? Aka, bu tomondan ochasizda, birinchi mana bu yoq ochiladi. Bu yoqqa ozgina. Tayyormisan? Ana bu. 1 2 3. Bye bye. Mana qara. Bittasini ichine olish kerak-da. Просто tok beraman men. Silkitib go'shtini to'kaylik. Tushmaydimi hali? Yo'q, hali sig'adi. Tushadimi shu? Shu go'shtni ushlab suyakni aylantiring ichida aka buni. Allohu akbar. Ketdi. Sal ko'tarib. Aka, bu tomonga o'tib boring. Aka, shu joylari. Bular общийdan Keling oldin. oldinroq. Bir. O'zi bilan. 1 2 3. 1. Bir. Issiq ekan. Allohu akbar. Tamom. Ha? Ovqatlarimiz ham pishdi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Jonim, tayyormisan? Jonim, чеснок bilan solaman. Tayyormisan? Чеснок bilan? Ha, hamsi pichib. Bitta qo'lingizga ko'taring aka. Tagidan ushlab oling uni. Tagidan, tagidan. Voy, issiq. Tagidan ushlang. Tagi issiqmi? Ha, ketdi. Bir. Qozon ham ko'rinsin, Yuzim qozon ham, qozon ham ko'rinsin. Yuzingiz bilan? Ha, okey. Общий kadr bitta. Ya, teparoq, mana shunda. La, ukajon, Zemon. Yaktadasi tek. Bittasini yuziga, Yo'q, yo'q. bittasini yuziga, bittasini ovqatga. Tegma akajon. Mana. Rashon bu. Prям ana bu. Zo'r. Chutki. Ketdimi? Hı. Bir. Az. 1 2 3. Chutki. Dasturxonga qo'yib bering. Hamma o'tirgan vaqtda qo'yaylik lekin. Ha. O'rta ancha. Men to'rtdan beraman. 1 2 3. I akajon oldin olsan. Qarom, qayerga? Bo'ldi, ha, shu joyi ham bo'ladi. Tayyormisan? 1. 1 2 3. Bitta olaylik. Nega? Qo'lim qaltiradi. Hech narsa bilinmaydi. Xudo xohlasa mana yakunlab qoldi syomkamiz. Bu yoqda somsani hozir pishib qolgan, ochamiz buni. Bu yoqda choy qaynatdik. Ali, qalay bo'ldi syomka? Yoqdimi? Zo'r. Tabiati ham zo'r. Video ham zo'r bo'ladi. Inshaalloh. U ochganimiz kerak emas. Men ochgan. Siz bor-ku o'sha. Bundoq qo'yaman-da. Qirsni ochaman. Ha, da. Chiroylisini oling. Mana shu, eng chiroyli mana shu tirsiz qo'yaman. Da. Mana bundoq qo'ydim, chiroyli turadi. Bir. Ha, kuygani ko'rinyapti lekin. Bundoq qo'yamiz. Bo'ldi. Ketdi. Yak. Bir minut gapirmaymiz. Ya sekund bachako, ya sekund. Akalar, Akajon yakta video kirayim. Ovoz o'tirmay bu ya ana video to'xtang, hali anaqa tugatilmagan. Sekund. Yak min daxoda shayton. Ya, mana tam Yaki, yaki. 1 1 2 3. Zo'r. Bo'ldi. Peshtar buraya Damakjon, peshtar, naziktar. Azamat aka, siz nima chiqmadingiz? Ya, nima qilaring tugatsin. Voy balo. Bismillah. Tak. Murod aka ko'rinib qolyapsiz qizingda. Akajon, xezet, xezet yaxtik. Akajon. Tamam. Ketdik. Bismillah deganmiz, aytish shart emas. Boya aytilgan xurmo yotganimizda. Shunday olib. Amakjon, naziktar, sed iltimos, yaxti bu. Elchis akamga yaqinroq. Yegan paytda emotsiya bilan. 1 2 3. Qani, qani bitta endi o'zlar. Ayn taraf yo'q. Kına kına va kına ana. Kattaroq tishlavering aka. Naziktar ro'yashon bu. Mashut, zo'r. Elchis aka bitta tishlab bering. 1 2 3. Zo'r. Akajon, aka shumu? Sho'yin. Ha, ba'dinish, ya. Akajon, bexshit. Aka zo'r kada gazda tegdam, tu kayf qildim. Bu akajon. Ha. Ro'yashon bu. Ro'y, ro'y. Kayf qiling deb biraman. Yeyaverasiz oldinlar. Tak. Mana bittadan tishlab shart torting. Ancha. Yak. Elchis aka yaqinroq. Bu maza karasi. Sen oldirolsiz. Ha, zo'r. Boshqa qimirlamang. Boshingiz tursin bir xil. Akajon, raftaymi? Ha. Yak, du, sek. Super. Молодец. Ana yakunmi? Choychi, choy, bu choy bor. Bor. Somsa bering bularga. Somsa bermadingiz. Bo'ldi, somsa olib kel, bo'ldi. Bo'ldi, shart emas. Digar aka to'g'ri. Mana syomkani tugatib oldik oxiri. Mana dalada maza qilib o'tirib. Dalada ham shirinroq ketyapti. Вообще ochiq havoda, tabiatda. Go'sht qidiryapman. Mana hamma xizmat qilishdi bolalar. Go'sht kam ekanmi? Ma. Ha. Yo, bo'ldi. Ma. Bor. Bevoling, bu yerda olish. Bor aka.